Assalomu alaykum, qadr-baland qadrdonlarim, sog' salomatmisizlar? Asl uy-joy jamoasi sizlarga chiroyli fayzli xonadonlarda obzorini ko'rsatishda davom etamiz do'stlar. Hamma 60 ming, 55 ming, 58 ming qo'ygan hovlini asl uy-joy jamoasi 52 ming dollarga savdoga chiqaryapti. Ko'ringlar, ma'qul bo'ladigan bo'lsa, hoziroq pastdagi raqamlarga bog'lanishlaringiz mumkin. Endi uy haqida sizlarga ma'lumotini bersam. Farg'ona shahar Laxuti hududi Polvon Shashlik yaqinida 4 sotiq do'stlar 3 xona uy bor, plus kattagina holi bor. Undan tashqari plus oshxonasi, sanuzeli alohida bo'lgan ushbu fayzli xonadonimizni sotuvga qo'yyapmiz. Narxi 52 ming dollar baho so'ralyapti. Albatta o'tib beradigan joy bor. Undan tashqari uyimiz do'stlar 2 qavatga moslangan, tepa qismlariga plitalar bosilgan, holati zo'r. Gaz, suv, svet, kanalizatsiya muammo yo'q. Kadastr hujjatlari notariusga tayyor holatda. Bemalol kirib yashab, yana qo'shimcha qurilish ishlari qilsa bo'ladigan joy. Farg'ona shaharida eng zo'r lokatsiyasi Laxuti hududida joylashgan. Agar sizga ma'qul keladigan bo'lsa, hoziroq pastdagi raqamlarga bog'lanasiz va ushbu uy haqida ma'lumotini olib, joyiga borib ko'rib, agar joy, uy narxi ma'qul keladigan bo'lsa, bemalol xarid qilishlaring mumkin. Qo'limdan kelgancha obzor qildim. Xatolari, nuqsonlari bo'lsa to'g'ri tushunasiz. Video yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini bosib, Farg'ona shaharida Laxuti hududidan shunaqangi hovloq qilayotgan do'stingizga, tanishingizga ushbu videoni ulashib qo'yish esdan chiqmasin do'stlar. Keyingi yangi videogacha xayr, o'zlaringni ehtiyot qilinglar, fikrlaringni izohlarda kutib qolaman do'stlar. Sog' salomat bo'linglar. Eng asosiysi, bu xonadonda xarid qilgan inson bemalol keyinchalik shundoqqina tomini ochib, ikkinchi qavatda ham sug'orsa bo'laveradi. Sababi uy egalari shunga moslab qo'yishgan ekan uyda. Undan tashqari kommunikatsiya tizimida vobshe o'ylamasdan yashasangiz bo'laveradi. Maktablar, bog'chalar, magazin, apteka, poliklinika, bekatlar yaqin joyda joylashgan. Farg'ona shaharida sentriga boringcha yana 1 daqiqalik yo'l do'stlar. Agar sizga shunaqangi fayzli xonadon zarar bo'lsa, hoziroq pastdagi raqamlarga bog'lanasiz va ma'lumotini olib, joyiga borib ko'rib, bemalol joy egasi bilan savdolashib, xarid qilishlaring mumkin. Men sizlarga taklif qildim, tavsiya qildim. Endi xarid qilish sizdan, hurmatli obunachilarim. Keyingi yangi videolargacha xayr, o'zlaringni ehtiyot qilinglar, fikrlaringni izohlarda kutib qolaman.